ben bir anda yere indim. Ben yemeğe kudarsın. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ala Resulillah. Bugün Cuma tünü de yine radarlarımız kigen Horazm'dan. Horazm'ni Urgench degan joydan unga yaqin birodarlarimiz Toshkentga kelishgan. Mehmonga chaqirishibdi. Kelib o'tirib gaplashib turibmiz. Bular eski qadrdonlarimiz. Biz o bundan 10 yilcha oldin, 2009 menimcha, 2009, 2008, 2009, 2010 yillari Urgenchda madrasada mudarrislik qilganman. Urgenchdagi Faxriddin Roziy degan madrasada. Ko'p talabalar o'qigan u tomonda. Shunda har tomonlama bizga yordam berishgan. Joy bilan ta'minlash, holimizdan xabar olish, har kuni ikki mahal baliq olib berish. Baliq yegani borardik. Baliqni ta'mini Xorazmda bilganman. Bu yoqda yurganmiz baliq desa, nima degan ajrata olmasdan. Shu birodarlarimiz kelgan ekan, hozir o'tiribmiz. Murod degan birodarimiz bor. Anu sog'liq masalasida hamma yo'ni labdalaq to'shagan savol berib, hozir zo'r savolim bor deb turadi. Jonli efirni boshlasak, soqol bo'lib qoldi. Assalom. Xo'p. Xorazmni qadimdan din ta'limotlari to'g'risida bu O'rta Osiyoni markazlaridan biri bo'lgan. Markazlaridan. Ma'mun akademiyasi tashkil qilingan. U Baytul Hikmatdan boshqa mustaqil bu. O'z davrida akademiya tashkil qilingan, Xorazmdan ketgan. Abu Musa al-Xorazmiy kabi insonlar keyin Beruniy. Berun o'zi Arın Berun deyiladi, to'g'rimi? U tomon, bu tomon degani o'zi. Berun o'sha Xorazmda ma'lum bir ko'lni, daryani bu tomonini Berun degan, bu tomonini Arın deyilgan, Arın deyilgan. Berun o'sha Beruniy hammaga ma'lum bo'lgan dunyo tamaddunida, Renessansda gaplari aksioma sifatida 19. asrgacha qabul qilingan odamlar. Mana shu Xorazmning odamlari shular. Xorazmiyni Al-Jabr val-Muqobala degan asari bor. Buni algebraga asos solingan asar deyiladi. Sifr ko'rsatmasida, matematik usullarda qo'llanish, Hindiston sifralarini, arab sifralari bilan va Rim harflaridan voz kechib, ilmiy asosga arab sifralarini kiritgan odam. Al-Xorazmiy bizdan, ya'ni shu odam bugungi kundagi mana shu iPhone yoki Android, to'g'rirog'i raqamli texnologiya, IT texnologiyani otasi hisoblanadi. IT texnologiya bugungi kunda dunyoni asosi, kuchi hisoblanib turibdi. Kim IT texnologiyaga ega bo'lsa, dunyoni boshqaradi hozir. Shuning uchun eng katta milliarderlar shunga pul tikyapti. Eng kattasi Elon Musk milliard pul tikyapti IT texnologiya uchun. Butun dunyoga yagona internet tizimi, Wi-Fi tizim qilmoqchi. SpaceX Marsga IT texnologiya uchun kosmosga anaqa uchiryapti. Xullas, raketalar uchiryapti. 10 mingta rejasi bor. Ana shuni asoschisi Al-Xorazmiy bo'ladi. Al-Jabr, Al-Gebra shu. Val-Muqobala, ya'ni o'zaro solishtirishlar, raqam texnologiyasi. Hammatmanishni ko'rib turibsiz meni suratimni. Qanday ko'rib turibsiz? Raqamli texnologiya orqali ko'rib turibsiz. Orqasida raqamlar bor. O'sha raqamlarda eng aktiv raqam 0. 0 bo'lmasa birdan 9 ni to'xtab qolaveradi odam. Undan u yoqqa yura olmaydi.
Nol iştirak etkenden keyin sonsuz, sanoqsiz rakamli yani formülalar, rakamli kombinatsiyalar paydo bo'ladi. Bu kombinatsiyalardan doğru faydalangan adam juda katta narsa erishadi. Mana shu hozir Facebook, YouTube, Google barchasi rakamli texnologiyadagi algoritmlarga bog'liq. Algoritmlarga. Yaqinda bir qiziq voqea bo'ldi. O'zi odatda bor, buni bilardik. Bir joyda Marokko haqida bir gap bo'ldi-da, bir kishi bilan gaplashib turibman, aytayaptiki, Marokko haqida gap ketyapti. Marokkoda Badrhari degan bola bor. Badrhari. Bu o'shani urushadiganlarning ichida musulmon bola, lekin jahon chempioni. Badrhari. U haqida gap bo'ldi-da, nimadir gap bo'ldi. Keyin shunda anaqami oldimda telefonimda YouTube'dagi o'zim bu profilimga kirsam, birinchi menga Badrhariyni urushlarini taklif qilyapti. YouTube. Raqamli texnologiya. Bundan nima bilish mumkin? Bizni eshitishyapti. Ya'ni bizga nima kerakligini, ya'ni ko'ryapti hamma, bilyapti. Mana Badrhari haqida gapirdim, Badrhariyni urushini menga YouTube taklif qilyapti. Haliga taklif qilingan ko'rishing senga kerak bo'lgan narsalardan deyapti. Mana shu nima asosiga ishlaydi? Algoritm asosiga ishlaydi. Mana shuni qo'lga kiritgan YouTube dunyoda milliarder. Google milliarder. Pulini chegarasi yo'q. Ya'ni bir ma'noda sun'iy aql, sun'iy. Ya'ni algoritmlar asosiga ishlaydigan aql. Bugungi kundagi algoritmlar asosidagi aql ba'zi texnologiyalarda insondan o'tib ketgan, lekin inson mutlaq ma'noda hali algoritmdan ustun turadi. Lekin algoritmik formulalarda raqamli texnologiya ustun o'tib ketdi. Masalan deylik, shaxmat bo'yicha jahon chempionlari bor. Masalan, Kasparov bor, Karpov bor, Vishwanathan Anand bor, Carlsen bor, kuchli odamlar bular. Bular hammasi yig'ilsa ham kompyuter yutolmaydi. Kompyuter sun'iy aql. U hissiyot bilan o'ylamaydi, algoritmik o'ylaydi. Shaxmatda shaxmatni formulalarini soni yo'q. Masalan deylik, 15 ta xot siz yurdingiz, 15 ta xot men yurdim shaxmatda. Undan keyingi, o'shandan keyingi xotlarni kombinatsiyasini hisoblayman desangiz, 1000 yil to'xtamay hisoblasangiz tugamaydi. 15 xotdan keyin 64 katakli formuladagi xotlar kombinatsiyasini. Masalan, pechkani yursa otda yuraman, bitta yursa otda 6 ta katak yuraman degan formula. Milliard milliard bo'lib ketadi. Hatto o'sha bug'doy soniga ko'paytirsa o'sha formulani. Yer yuzini 1 metr qalinlikda bug'doy bilan qoplash mumkin. Shunaqa raqam ko'p. Ana shu raqamli texnologiyani kuchini ilk ko'rsatgan Xorazmiy bo'ladi. Al-Jabr va al-Muqobalani muallifi. U kishi musulmon bo'lgan. Mana kitobni boshida alhamdulillahi robbil alamin deb boshlagan. Musulmonligi uchun aytganki, men degan hisob kitoblarni degan meros masalasida, zakotlarni hisoblab chiqarish masalasida, oldi berdi masalalardagi tijoriy hisob kitoblar oson bo'lsin uchun bu kitobni yozyapman degan. Formulalarni shunga keltirgan, chiqargan. Va bugun juda katta kuchga ega bo'lyapti. Xorazm haqida gap ketyapti, shu xorazmlik birodarlarimiz bilan o'sha ajdodni qonini tashib yurgan bolalar bilan gaplashib o'tiribman. Menga havas qilmay, kimga havas qilasizlar? Keyin masalan Zamaxshariy haqida. Zamaxshariy Xorazmlik bo'lgan. Zamaxshariyni til sohasida arab tiliga bo'lgan ya'ni foydasi, ya'ni til sohasiga qilgan xizmatlari beqiyos. O'zini aqidasi to'g'risida biroz gap-so'zlar bor, o'zini mutazili ekanligini aytib yurgan. Hech kim uni kofir demaydi, lekin aqida masalasida ahli sunnadan biroz toyganligi to'g'risida gaplar bor, lekin umrini oxirida tavba qilganligi haqida ham gaplar bor. Xorazmiyni tilga bo'lgan urg'usi u oddiy bo'lmagan.
Ya'ni Xorazmiy deyishimiz Zamaxshariyni. Zamaxshariy o'zi bitta Zamaxshariy bo'lib atrofda hamma johil bo'lmagan. Hamma alloma o'sha zamonasida eng usta odamlari bo'lgan, ichidan Zamaxshariy chiqqan. Atrofidagi odamlar ham hazil bo'lmagan. Buni hozirgi kunda mana shu Xorazmlik bolalar bilan gaplashsangiz, til ya'ni intonatsiyasida arab sarf, nahu, grammatikasiga amal qilishini ko'rasiz. Masalan, bir bolani chaqirsa, Nuriddinni sizlar nima deysizlar? Nuraddin deysizlar. Nuraddin deb chaqirasiz. Nuraddin degani arab tilida Nuraddinni oldida yo hazf bo'ladi arab tilida. Yo nido bo'ladi, nidoni orqasida izofa bor. Nuraddin, dinning nuri, nur kalimasini fatha qilib o'qiladi qoidaga ko'ra arabchada. Qoida bu, Qur'onning qoidasi. Hiç kim bu kaideni bilmese yan, til sıfatı da Xorazmlilar hammasi bir kişinin çakırsa Nuraddin deb çakırdı. Kaideye amal kıladı. Juda ko'p narsalar bor. Ben hazır buradan hammasini sanashga ismimga kirmayapti. Lekin bittasi şu. Lug'at şu derecede bo'lgan. Keyin nima bo'ldi? Bizde biroz İslam'ni tushunchalariga nisbatan Xorazmni mesela davlatçilik tarixiga qarasangiz, dunyoni yarmini olib qo'ygan davlatchilik juda katta. Keyin o'sha inqiroz davri boshlandi. Inqiroz davrida bizga hujum qilgan bolsheviklar, mensheviklar urushlaridan keyin rus imperiyalari hujum qilganda bu millatni eng kuchli joylariga o'zini kapasini, o'zini qal'asini qurgan. Xorazmga Frunze kelib birinchi bayrog'ini tikkan. Buxoroga, Samarqandga tikkan bu ishlarni. Xorazm ilm fan, adabiyot, she'riyat, islomiy bilimlar sohasida yutuq bo'lgan, shuning uchun o'sha joyga tikkan, o'sha joyda qirgan odamlarni. Xorazmni geo, ya'ni maydoni cho'ldan iborat atrof chekasida. Odamlar qochib chiqib ketishlikka imkon topa olmagan. Shuning uchun ko'pchilik qirib olishgan. 350 ta bo'lgan. Xorazmda ichan qal'ani ichida, ichan qal'ani piyoda aylanib chiqsangiz bo'ladi. Piyoda aylanib chiqasiz. Ichan qal'a Xorazmni o'sha ichki qal'asi. Shu yerda 350 ga yaqin madrasa bo'lgan. 350 ga yaqin madrasa. Bu degani o paytdagi, ya'ni rus bostirib kelganda bizni millat savodsiz edi degan gaplar hammasi safsata. Bugun ham gapiradi ba'zilar. Neojadidchilar bor. Islom musulmonlarni xalqlar, bizni xalqimizni, ajdodlarimizni nima deydi? Savodsiz deydi. Savodsiz nima degani? Kirilchani bilmasa savodsizmish. Sen arabchani bilmaysan, sen mendan ham savodsizsan. Asli savodsiz degani o'zini kitobini o'qiy olmaydigan odam savodsiz deydi. 350 ta madrasasi bo'lgan kichkinagina ichan qalada. Buxoroda sonsuz sanoqsiz madrasalar bo'lgan, Samarqandda sonsuz sanoqsiz madrasalar bo'lgan. Asosiy hujumlar, ya'ni dushmanni ya'ni mustamlakachilik siyosatidagi asosiy hujum Xorazm, Buxoro, Samarqand, Toshkent shu joylargacha yetib kelishgan. Keyin bu yog'i vodiyga uzoqdan turib boshqarishgan. Vodiyga ham borgan? U tomonni ham qirishgan ancha muncha, lekin u tomonda qochgan odamlar o'sha joyda joylashib din maxfiy shaklda, ya'ni razvedik usulda, ya'ni hujra sistemasi, siyosatdan qochib bo'lsa ham, jonini xatariga qo'yib bo'lsa ham, dinni yetkazay deb ota-bobolarimiz shu ishni qilishgan. Keyin u tomonda hujum bo'lganda u yoqdan qochib Surxondaryoga qochishgan. Surxondaryoni birodarlarimiz hammasi surishtirsin, Surxondaryodagi ahli ilmlarning deyarli 90% vodiydan Kosondan borgan. To'ramlar, Nosirxon to'ra, u kishining avlodlari Kosondan borishgan. Surxondaryoga joylashgan. Urganchda ham yangi borgan paytimizda o'sha mana shu birodarlarimizdan hammasini ustozi Hikmatullo domla, Alloh umrini uzoq qilsin. Hayotini, umrini o'sha Surxondaryodan ko'chib kelib Xorazmda joylashib,
Hali arendada yashab, hali u yoqqa ko'chib, hali bu yoqqa ko'chib yurib, shu dinni tarqatayin deb Xorazmni uyg'otgan. Hozirgi kundagi vaziyatga keltirgan. Alloh umrini uzoq qilsin, birodarimiz. Ko'p musibatlardan boshidan o'tgan buni orqasida va ko'p natijalarga erishgan. O'sha Hikmatilloh domla ham Nosirxon to'raning avlodlaridan o'zi. Amakvachchami shunaqa bo'ladi. Xullas, qiziqroq qilib aytganda dinni monopolistlari bo'lar, ya'ni asosiy dinni shular himoya qilib qoldi. Surxondaryoga shular katta xizmat qilishdi. Urganchga juda katta xizmat qilgan. Bular hammasi biladi bular. Alloh umrini uzoq qilsin. Hozir ham juda katta xizmatda bir tuhmat bilan yaqin kunlarda qamashganida keyin chiqib oqlanib hozir masjid imomi. Masjid ham qurilishini boshlayotganmi? Qurilishda. Zo'r masjid. Xorazmda. Ajoyib qilib masjidni qurishdilar. Xullas. Sizlarni zeriktirmayin deb jonli efirga chiqib oldim. O'zi mehmonlar bilan gaplashib o'tirishim kerak edi. Yana sizlarga jonli efir boshlab oldik. Murod hammasiga aybdor. Endi bularni oldida bular bilan juda qadrdonmiz. Ya'ni og'ir kunlarimizda ham, yengil kunlarimizda ham yonimizda turgan bular. Shuning uchun o'rtamizda samimiylik o'sha darajada. Ko'p joyda bo'lganman men. Andijonda o'qidim, Namanganda o'qidim, Farg'onada o'qidim, Toshkentda o'qidim. Ko'p joylarda bo'lganman. Hamma odamning, hamma regionning odamlari o'ziga xos. Masalan, Anjonliklar tanti bo'ladi, tanti. Ya'ni ochiq so'zli, lekin usta bo'ladi. Har qanaqa odam bilan har qanaqa mavzuda gaplashib chiqib ketadi. Namanganliklar Anjonliklardan usta bo'ladi. Shu bilan bilib olasiz nimaligini. Toshkentliklar, endi Toshkentliklar ya'ni shustri endi poytaxtda hozirgi kundagi kurtoylari yaxshi odam hamma joyda bor. Har xil holat bor endi. Xorazmdagi odamlardagi men kuzatgan narsa ya'ni samimiylik. Hamma narsani ochiq gaplashadi bo'ldi. Hali qanaqa qilib o'tirmaydi. Nima deydi bizda? Ma'zirat qilib o'tirib, mulozamat yo'q, takalluf yo'q. Oling, oling yo'q. Masalan, ovqatni oling demaydi. Qoningiz och qolib chiqib ketaverasiz indamasdan. Qo'qondan borgan bo'lsangiz. Hozir hamma informatsion ma'lumot bo'lib ketdi, hamma biladi endi. Oling demasa ham yeb qo'yapti Xorazmga o'rganlar. Shunaqa keyin suvlari sho'r bo'lgan. Bu hozir ham sho'r. O'shani evaziga bo'lsa kerak, mevalari chandon shirin. O'ta shirin. Qovunlarini ta'rifi tilli yoradi. Qovun juda shirin. Qovun musobaqalari bo'lardi, qovun sayillari. Shu sayillarda qatnashgan bir odamning gapini eshitdim men. Vodiyni qovunlarini, shakarini, ya'ni shirinligini foizi, masalan 10%, 12% shirasi bor desa, misol aytayapman men. Xorazmniki 20% dan boshlanar ekan. Haqiqatda yesangiz og'iz yopishib qoladigan darajada juda shirin bo'ladi. Hatto Ibn Battutani gapi bor edi menimcha. Men degan Xorazmni qovunlari to'g'risida eshitgan edim, juda shirin bo'ladi deb. Endi cho'lni bosib o'tgan odam chanqagani uchun qovun yesa shirin tuyulgan bo'lsa kerak deb o'ylagan edim. Lekin borib o'zim yeganimda haqiqatda qoyil qolganman. Bunaqa qovun dunyoda yo'q degan. Xorazmda shunaqa qovunlari bor. Mana hozir qish. Ko'chaga chiqsangiz qotib qolasiz. Eshak o'ldiradigan sovuq. Bu ham Xorazmda maqola. Sovuq shunaqa yomon sovuq. Lekin ana qizil bir qovuni bor. Ko'rsangiz bu tashab oladigan qovun deb o'ylaysiz. Soyib yesangiz hozir mana hozir soyib yesangiz shu Farg'onadagi bosib oldiga o'xshaydi. O'sha eng shirin qovunni ta'mini beradi hozir. Go'shtlari shunaqa shirin. Suvi sho'r bo'lgani uchun sigirlar ham tayyor shu marinovinni bo'ladi. Yani tez pishadi, yarim soatda pishadi. Men yarim soatdan oshiq qaynagan ovqat ko'rmaganman Xorazmda, sirasi pishadi. O'sha bir jihatlari bor. Xalqi ajoyib. Bir uyg'onsa butun dunyoga o'rnak bo'ladigan shaxsiyatlarni yetishtirgan joy. Buning uchun ilm
qaytadan ma'rifatni joyiga qo'yish shunaqa amallarga harakat qilishimiz kerak. Savol yo'qmi? Savol qoldirmadingiz. Assalom zo'r. Ya, assalom zo'r. Bu vaqtda sizlar Bolchilar mahallasi bor alohida. Azot aka o'sha yerda turadi. Lekin hozir dahshatli darajada sovuq. 20 gradus degan bizda. 20 gradus. Bu yerda 7 bo'lyapti Toshkentda. 7, 8, 10 gacha bo'lyapti. Xorazm hozir 20 ekan. Haqiqatda borganda men mazam qochib qolgan sovuqda. Juda dahshat bo'ladi, sovuq aytib bo'lmaydigan darajada. Hatto Rossiyada ana 30-40 gradus sovuqdan kelgan odamlar Xorazmga chidamaymiz deydi. Nimaga? Qanaqadir quruq sovuq bo'ladi deydi. U yoqda sal namni bo'ladi. Xorazmda sovuq bo'ladi. Shunaqa sovuqda, shunaqa suvlar sho'r, chang, sovuq. Nima qilib yashaysizlar desam? Gökçelek degan simichkasi var ularda. O'sha simichka uchun qolgan ular Xorazmda. Gökçelek uxladi hozir. O'sha paytda gökçelek yetdi. Xitoyni Xitoy bosib ketdi ham men. Daniyar Hajiyev savol bermoqchi ekan. Savolingiz bering deb aytsan, savol beradigan. Biz yozib olaymiz. Yo, ayting, aytavering. Daniyar Alimov emasmi? Hajiyev. Ish qilib o'qiyotganda cho'rashtirmasangiz bo'ldi. O'zi to'g'ri yozgan bo'ladi odam. Nima deb o'qishi bilmayapti. Iltimos qilyapti. Savolim bor deyapti. Ha, ayting. Aytdim, bering dedim, men savol bersam. Ha, hali kelmaganmi savol? Toshkentga mehmonga kelishib xursand bo'ldik. Bu yerga mehmon kelib ham bizni ham mehmon qilishadi. Alloh ajr bersin. Yana bitta e'tibor bergan narsam, juda ko'p savdogarlarni bilaman. Savdo sotiq qiladi, oldi sotiq qiladi. Toshkentdan molab ketadiganlar bor. Hamma butun regionga. Deyarli barcha regiondagi odamlarni nasiya ishlaganini ko'rganman. Xorazmda deyarli barchasi naqdga ishlaydi. Keladi, naqd to'laydi, narsasini olib ketadi, shu xotirjam deydi. Keyin yaqin yaqinlargacha dollar bilan hisoblashmasdi. Hozir dollar bo'lmoqchi? Hozir ham so'm. So'm ko'pincha. So'mni aytdi, dollarni men aytmamanga so'mda gapirdi deydi. Narxlar so'mda. Ya'ni Xorazmda shunaqa fazilatlar bor. Jamshid. Ismimni o'zgartirmoqchi edim dedi. Nima shunga aytib ko'rsangiz? Jamshid ismi? Ismini o'zgartirmoqchiman deb savol berdi. Savol o'xshamayapti-ku, darak gap bu. Yo'q, tiga chiqqan, savol bejoq edi. Ismimni o'zgartirmoqchi edim. Jamshidni o'zgartirsa bo'ladi. Jamshid ismi o'zi shar'an nojoiz ismlardan emas. Jamshid ya'ni xunuk ismlardan emas o'zi. Qadimda mashhur bir matematik bo'lgan Jamshid degan. Ilm fan bo'yicha ham atoqli odamlarning ismlaridan. Keyinchalik tarixda o'sha haligi qimorvozlar haqida yo Jamshid deb o'sha ota deganlar ismini biroz noto'g'ri qilib qo'ygan. Almashtirish kishini ixtiyorini o'zida. Agar o'ziga ma'qul ko'rmayapti, o'zi bunaqa ismdan ko'ra boshqa ismni xohlayotgan bo'lsa, ixtiyori bor. Har qanaqa taraflama, shar'iy taraflama ham bor. Xohlasa ismini o'zgartirsin. Qonun taraflama ham bor. Odam o'zini ismini o'zgartirishga huquqi bor. Ismlar ichida payg'ambar alayhissalotu vassalom xayrul asma ma'ubbida va hummit deganlar. Ismlar ichida eng yaxshisi bandalikni eslatib turadigani. Abdulloh, Abdurrahman, Abdurrahim, Abduljabbar, Abdulhay kabi. Abdun kalimasidan keyin Alloh
Jalla va Aloning ismi sifatlari bo'lsa, chiroyli ismlar. Yoki Hummit deganlar. Hummit degani hamdni bildirib turadigan, maqtovga aloqador bo'lgan. Masalan, Ahmad, Muhammad, Mahmud. Bular ham go'zal ismlar. Keyin sahobalarning ismlari. Payg'ambarlarning ismlari, sahobalarning ismlari. Ahli ilmlarning havas qilib qo'ysa ismlari buni bo'ladi. Bu ixtiyoriy ya'ni. Jamshid o'zgartirsa o'zi biladi, o'zgartirmasa yomon ism emas. Ya'ni makruh, karih ko'rilgan ism emas. Qabih ism emas. Odamlar bizga ko'proq savol beradilar. Shu balama ism qo'ygan vaqtda Muhammad deb qo'ysam bo'ladimi yo yonina bir qo'shimcha qo'shish kerakmi? Muhammad Aminmi? İkkalasi ham ixtiyoriy. Masalan, Muhammad ismini qo'yish ham afzal. Bundan nimaga chekinadi? Ba'zilar shu gap chiqqanining sababi, agar Muhammad deb ism qo'ysam, ertaga o'g'li-ku, bir noma'qul ish qilib qo'ysa, Muhammad ismiga noloyiq bo'lib qolsa, yoki men urushib qolsam uni urushgan paytimda payg'ambar alayhissalomning ismlariga beodoblik bo'ladimi degan qo'rquv bor. U to'g'ri emas. Bir ma'noda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ismlarini hurmat qilish ma'nosi eyvalloh, yaxshi gap. Bunga ko'p misollar bor. Buni fazilat ekanligi aytiladi. Rasulullohning ismlari e'tiborli. Masalan, Alloh subhanahu va taolo va rafa'na laka zikrok degan sizni zikringizni, ya'ni payg'ambarimizni ismlarini Alloh taolo ko'tardik degan. Martabasini oliy qilib qo'ydi, ko'tarib qo'ydi. Azonda yonma-yon aytasiz, takbirda yonma-yon aytasiz, shahodat kalimasida yonma-yon aytasiz. Allohning ismi bilan Rasulullohning Muhammad ismlari yonma-yon keladi. Kim meni ismimni eshitib menga salovat aytmasa, o'sha odam baxil deganlar. Baxil. Bu to'g'ri, lekin u Rasulullohga nisbat berilayotganda shu. Boshqa odamga nisbat berilayotganda u odam ismiga loyiq bo'lishga harakat qilsin. Lekin o'sha xavotirdan qo'rqib uni ismidan voz kechish to'g'ri emas. To'g'ri emas. Endi yoniga bir qo'shimcha qo'shsa bo'ladimi desa, bo'ladi. O'zini qo'ysa ham bo'laveradi, qo'shimcha qo'shsa ham bo'laveradi. O'sha bir hikoya bor, ko'pchilik eshitgan. Nizomul mulk bo'lsa kerak, Saljuqiylarni amirlaridan shu vazirni o'g'lini ismi Muhammad ekanda. Bir kuni vazirni o'g'lini ismi bilan chaqirmasdan kunyasi bilan chaqirgan. Abu falon deb yoki ibni falon deb. U vazirni o'g'li deganda ismini aytmagan. Ismini aytmasdan u vazirni o'g'li degani ani bolaga ta'sir qilgan. Keyin dadasiga aytganda dadasi xavotir qilgan. Bizdan bir kamchilik o'tdimikin, nima bo'ldi ekin bizdan? Ya'ni ta'naga o'xshagan gapda. Kelib shunaqa so'ragan, shunaqa nima bo'ldi, bizdan nima xato o'tdi? Xatoyimizni to'g'rilaylikmi deganda, yo'q, xato yo'q degan. Men degan ismni taniganimdan beri payg'ambarimiz alayhissalomning ismlarini betahorat og'zimga olmaganman degan. O'sha kuni o'g'lini chaqirishga ehtiyoj tug'ilib qoldi, tahoratim yo'q edi degan. Shuning uchun ismini aytmasdan falonchining o'g'li dedim degan. Shunga o'xshagan hodisalar bor. Ismga hurmat, Rasulullohning hurmatlari yuzasidan qarash mavjud. O'rni kelganda aytib ketish kerak, shunaqa narsalarni e'tiborli ekanligini e'tibordan tushirishga uringan jamoat bor. O'rni kelganda har doim buni eslatib ketish kerak. O'sha jamoat payg'ambar alayhissalotu vasallamning ismlari, u zotdan qolgan osori atiqalar, tabarrukotlar hammasini yo'qqa chiqarishdi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning hech narsalari muqaddas emas, e'tiborli emas. U kishi o'ldi, endi bundan keyin undoq-mundoq beodoblik o'tib ketishdi. Ha, vafot etdilar, dunyodan o'tdilar, lekin bu degani u kishining tabarrukotlari hammasi e'tiborsizlik qilinaveradigan narsa deyilmaydi. Deyilmaydi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam tiriklik paytlarida Abdulloh ibn Ubay ibn Salul la'natullohi alayh munofiq shularning eng kattasi o'ldi. Uni o'g'li musulmon edi.
Kelib Payg'ambar alayhissalomga iltimos qildi. Siz janozasini o'qing dadam dedi. Orzu qilyaptiki, nima bo'lsa ham dadasini sal yengillatsa, ozgina shu anaqadan chiqib ketsa dedi. Payg'ambar alayhissalom bo'pti dedilar. Keyin shunda aytgan, to'ningizni bering kafan qilib o'ray degan. Tabarrukan Rasulullah dek zot kiygan to'n bilan o'rasam zora bu otamga foyda bo'lsa degan. Payg'ambar alayhissalom to'nlarini berganlar, to'nda hech narsa yo'q, tabarruk narsa yo'q, shirk keltirding demaganlar. Berganlar, u olib o'ragan shu bilan. Janozasini o'qiganlar. O'qiganlar. Mana shunda kiyimni tabarrukligi to'g'risida Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan u zotni kiygan narsalarida e'tibor borligi, tabarruk borligiga dalil shu, bu hadis dalil. Qur'onda ham dalil bor. Shunga o'xshagan narsalarni tabarrukligi to'g'risida. Ya'ni bu joyda kiyimdan hech narsa so'ramaysiz. Hech kim buni so'ramaydi, lekin uni tabarrukligi to'g'risida dalil bu. Rasulullohning oldida u narsa aytilyapti, u kishi inkor qilmayaptilar. Bo'pti deyaptilar. Qur'onda Yusuf alayhissalomning qissasida shunga o'xshagan hodisa bor. Yusuf alayhissalomni 30 yil otalari yo'qotib qo'ygan. Eng yaxshi ko'rgan farzandini yo'qotgan 30 yil dom yo'q, darak yo'q. Yig'layverib, xafa bo'lib, ko'zi ko'rib qolgan Yaqub alayhissalomni. Ko'zi ko'r. O'sha katarakta kasalligi bor ko'zda. Doktorlar ham o'tiribdi bu yerda. O'sha kasallikni asosiy sabablardan bittasi g'am. G'am, tashvish bo'lavursa, davlena ko'zi davlenasi ortaverar ekanda, keyin katarakta bo'ladi, farda tushadi. Ko'r bo'lib qoladi. Ana shu ko'rlik huzundan, huzun, mahzunlikdan. Qur'on ham shuni aytadi. Uchrashuv kuni Yusuf alayhissalom topilgan, hamma ish bo'lgandan keyin oxiri Yusuf alayhissalom o'zini akalariga Yaqub alayhissalom bilan ko'rishgani ketayotganda kiyimlarini beradi. Mana shu kiyimi deydi, borib dadamga bering, ko'ziga surtsin deydi. Qur'oni Karim buni zikr qilib, borib berishganda ko'ziga surtaydi. Fartadda basira, ko'zi ochiladi. Nimaga ochiladi u? U kiyimda hech narsa yo'q haqiqatda, lekin tabarruk jihat bor edi. Bu Qur'onda sabit, sunnatda sabit, salafning fahmida sabit edi-yu, kecha 3 ta odam chiqib olib bu narsa yo'q, shirk deb o'tiribdi. Biz bularga emas, salafga ergashamiz. Qur'onga ergashamiz. O'shuning uchun bunaqa narsalarga ham e'tibor qilish kerak. Ha, Rasulullohning ismlarini e'tibori bor. Hatto ba'zilar nazr qiladi. Farzand ko'ra olmay qolgan bo'lsa, farzand ko'rmayapti. Nazr qilib, "Yo Robbim, agar farzand ko'rsam, ismini Muhammad qo'yaman." desa, tajribada bor bu ishlar. Bir qanchasini ko'zi yorishgani bor. Ko'zi yorishgani bor. Nazr nazrda endi Allohning aytgani qadar bo'ladi-da, lekin shunga o'xshagan nazrlarni ham Alloh taolo sababi dunyoga joriy qilgan. Uni qilsa bo'ladi. Ha, Muhammad qo'ysa ham bo'ladi. Oldiga Muhammad Sodiq qilib, Muhammad Yusuf deb bir narsa boshqa ismlarni qo'ysa ham bo'ladi. Meni hamma farzandim oti Muhammaddan boshlangan. O'zi Muhammad ism bilan boshlangan hammasi Muhammad Rizo, masalan, Muzobbek, masalan, Xorazmiy hammasi Muhammad. Imom Buxoriy ham Muhammad, Ahmad hammasi Muhammad, Muhammad bilan boshlangan mashhur odamlar. Shunaqa. Muhammad Rahim qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi. Biroq yana masalan, Sulaymon alayhissalomning davrida Bilqisni taxtdan oldiradi-ku Sulaymon alayhissalom. Shu narsa endi Qur'onda kelgan. Endi biz shuna misol uchun ishonib turibmiz. Shu narsani hozirgi vaqtdan shu narsa qilib bo'lami yoki shu vaqtda mosmadi, xosmadi u? Ana shu taxtni oldirish masalasi. O'zi mana shunga o'xshagan narsalar xoriqa odat deyiladi. Xoriqa odat degani odatdan tashqari fizika qonunlariga bo'ysunmaydigan hodisalar. Fizika qonunlarini hozir odamlar o'rganyapti, to'g'rimi? Masalan, 100da 1ini topgandirmiz. Hali 99i turibdi. Topib borgan sari ochilib boraveradi. Fizika qonunlarini topib borgan sari ochilib boraveradi. Masalan, yerni tortish kuchi kimdir kashf qilgan uni, ya'ni ixtiro qilmagan, hech kim ixtiro qila olmaydi. Newtonning boshiga olma tushib ketib, "Men topdim" degani
u kashf qildim degani. Ochdim bor dedi qoida o'zi. Ochdi u. Nisbiylik nazariyasi bor qoida edi. Faqat o'shani ochdi, kashf qildi. Shunaqa nisbiylik nazariyasi bor dedi. Bu nazariyani ustiga keyin insonlar uchun foydali bo'lgan asbob uskunalar, ya'ni fizikaviy jarayonlarni yengillatuvchi ishlar amalga oshirildi. Hozir hyperlinkmi degan anaqasi bora? Elon Musk'ni. Tezlikni 2000 kilometr tezlikgacha chiqarish rejasi bor. Ya'ni yerda poyezdda shu yerda turib, hozir 1 soatda Turkiyaga yetib borasiz. 1 soatda Turkiyaga yetib borishingiz kerak. Shuni har 1 kilometrini 1 milliard dollardan qurib beraman deyapti. Elon Musk'ning proyektlaridan hozir bor bu. Xo'p deb pul tiksangiz, qilib beradi. Kabe-i Muazzamaga, agar Makka-i Mukarramaga O'zbekistondan quramiz desek, necha kilometr taxminan? O'shancha kilometrga pul tiksak, bitta o'tirasiz, 1 soatda Makkada bo'lasiz. Ana shu nima uchun fizika qonunlarini kashf qilinadi desa, mana shunaqa narsalarni yengib o'tish uchun. O'sha narsani o'rnatish uchun fizika qonunlarini o'rganasiz. Qayerda qaysi tezlik nimaga ishqalanadi, qaysi darajada chidab chiqib ketadi. Ma'lum bir tezlikdan oshib ketgandan keyin u ancha-muncha material chidamaydi. O'shanga moslab material qiladi. Ana shu fizika qonunlari, biz bilgan fizika qonunlariga bo'ysunmagan hodisalarni xoriqa oda deyiladi. Odatdan tashqari, ya'ni fizika qonunlariga bo'ysunmaydigan hodisalar. Ular ta'rifi bor. Payg'ambar tiriklik paytida sodir bo'lgan bo'lsa, payg'ambarning mo'jizasi deyiladi. Alloh taolo payg'ambarga boshqalarga bermagan mo'jizani bergan. Boshqalar qila olmaydi uni. Ojiz qoldiruvchi. Agar u payg'ambarni vafotidan keyin boshqa bir solih banda tomonidan bo'lsa, uni karomat deyiladi. Karomat. Agar kofir tomonidan bo'lsa, istidroj deyiladi. Odatdan tashqari ishlar. Endi siz aytayotgan hodisa Sulaymon alayhissalom davrlarida bir Bilqis degan malikani taxtini olib kelib qo'yishlik uchun oldilaridagi jinga taklif qilganlar. Jin toifasi bor. Ifrit degan jin edi u. Unga olib kelib berasanmi deganda, olib kelib beraman dedi. Qancha desa, o'rningizdan turib o'tirguncha dedi. Demak, bu joyda fizika qonunlari haqida gap ketyapti. Ularning o'zining qonuniyati bor, o'sha qonuniyatlar bilan olib kelib qo'yadi. Shunda yo, uzoq bo'lgan seniki dedi u kishi. Menga dedi, undan ham yaqin olib keladigan odam kerak. Deganda bir ilmli odam bor edi. Aindahu ilmu min al-kitob. Uni oldida kitobdan ilmi bor odam bor edi. Uni kitob haqida har xil gap bor. Mufassirlar o'zlarining zamonlarida buni Lavhul Mahfuzdagi degan yoki Sulaymon alayhissalomga nozil bo'lgan vahiydan Allohning ismi sifatlarini bilgan, shuni aytib qiladi degan o'zlarining zamondagi gap bu. Bu bugungi kunga kelib, aynan siz aytayotgan hodisalarni, fizikaviy jarayonlarni o'rganayotgan tashkilotlar bor. U tashkilotlar bunga agar to'g'ri yo'nalish topsa qilishi mumkin ish. Hozir boshqa narsalarni ko'chiryapti odamlar. Mana hozir men bir oynaga qarab turibman, kameraga. Hozir meni Amerikadan, Yaponiyadan, Angliyadan, hamma joydan, Rossiyadan, Koreyadan odamlar ko'rib turibdi. Meni aksim qandaydir bir to'lqin orqali qayd qilinyaptida, o'sha dunyoni boshqa chekkasiga ayni soniyada ko'zni ochib yumguncha boryapti. To'g'rimi? Aks boryapti, ovozim boryapti. Endi jismni borg'izish kerak. Buni fizikaviy asoslari qanday? Uni o'rgansa, izlansa, Qur'onda asos turibdi. Topsa Qur'on inkor qilmaydi buni. Qur'on hech qachon ilmga qarshi emas. Qani hozir shuni fizikaviy jarayonlarni o'rgansak, topsak. Shu haqida harakatlar bo'lyapti, laboratoriyik ishlar bo'lyapti. Amalga oshdimi? Hali oshgani yo'q, lekin harakatlar bor. Eng birinchi fikr, eng qimmatbaho narsa fikr. Fikr bor ekan, keyin kadr kerak bo'ladi. O'sha fikrni amalga oshirish uchun. Nazariyani amalga oshirish uchun kadr kerak, mutaxassis. Va mutaxassisga keyin finans
kerak. Bu 3 ta narsani jamlay olgan odam muvaffaqiyatga erishadi. Hozir kimdadir fikr bor, kadr yo'q. Kimdadir kadr bor, fikr yo'q. Kimdadir kadr bor, fikr bor, finans yo'q. Kimdadir finans bor, ikkalasi ham yo'q. İsmi Azam duası haklarında gap ko'p. O'sha ilmu minal kitabdan murod o'sha İsmi Azam deganlar ham bor. Lekin buni ba'zi ulamolar aytadiki, zamonasiga xos tafsir. Balki u haqiqatda fizikaviy emas, ilm deyapti-da. İlmiy asosga ega odam u. U o'sha ilmiy asosda qilgan bo'lishi mumkin. Bu mumkinmi? Mumkin. Buni umuman islomdan bexabar odamlar izlanyapti axir hozir. İslam'ı bilmeydi. Bunaqa ma'lumotlarni bilmeydi. Lekin jismni ko'chirsa bo'ladimi? O'rganishyapti. Graham Bell. Bilamiz-ku kimligini. Telefonni birinchi ixtiro qilgan odam. Graham Bell. İxtiro qilib, lekin o'zi katta foyda ko'rgani yo'q. Keyin uni boshqalar olib ketib qoldi. Ovozni bir joydan ikkinchi joyga ko'chirish mumkinligi to'g'risida gapi shular qildi-da. Graham Bell telefonni kashf qilgan odam. Graham Bell. Simsiz telefonlar shularni anaqasida bo'lgan. To'lqin orqali odamni ovozini bilish mumkin. Qattan o'rgangan, fizika qonunlaridan o'rgangan. Fizikaning qonuniyatlari bor. Biz fizika degani moddiy jamiyatni, moddiy koinotni qonuniyatlari bor. Oddiy soddasi. Hozir nimaga issiq kiyim kiyib o'tiribmiz biz? Ko'cha sovuqligi uchun. Fizikaviy jarayonga moslanib kiyim chiqyapmiz. Uy ichiga kirsak, qalin kiyimlarni yechib qo'ydik. Nimaga? Fizikaviy jarayon bizni qalin kiyimni yechib qo'yishini talab qildi. Soddasi shu. Endi buni o'ta murakkablarigacha o'rganyapti odamlar hozir. Qadimda o'rgangan ulamolar shunaqa o'rganganki, masalan, Harun ar-Rashid Imom Farg'oniyga Farg'oniyga, Beruniyga buyurgan. Uni qo'liga 20 ta mekan 30 ta mutaxassis olimlarni topshirgan. Sen bularga boshliqsan degan, raissan degan. Misrga borib degan, Nilni suvini ko'tarilib tushishligini o'lchaydigan menga apparat ishlab olib kelasan degan. Ular borib Misrda Miqyosul Jadid degan qurilma qo'yishgan. Hozir ham ishlaydi. Hozir ham ishlaydi. 7 asr oldingi ishlar. Hozir ham ishlaydi shular. Bularni o'sha nima uchun kerak desa, Nilni suvi qaysi darajada ko'tariladi, qaysi darajada jamg'arib olinadi, bug'doychilikka, dehqonchilikka muhimda bu. Oldindan bilasiz suvni qancha kelish kelmasligini. Xorazmda ham suv kam, bu yil qancha kelar ekan deb mo'ljallab daryoga qarab sholi ekiladi. Bu muhim bu. Bütün cemiyetke faydası var iş. Alohida talimatlar, okuşlar var. Onun için aslında Müslümanlar kıyken. Biz hem uşa fizikavi cereyollarını organışımız gerek. İnsan kıyken insan kıladı. Biz de hazır yaşlarımızda biraz bir itibarlık var. Kattalar uşa yaşlarını yöneltiriş gerek. Hozir o'sha bitta like deb hayotini o'tkazib yurgan yoshlar bor-da. Bitta like bosqin. Kecha qo'ydi bittasi. Telegram kanallarida ko'rdimmi? Like yig'aman deb onasini basharasi yuziga tort bilan uryapti. Ko'rdingizmi? Tabrikda turib. Badbaxtni ko'ryapsizmi? Onasini kameraga olib turibdi. Onasiga tug'ilgan kuningiz bilan tort ushlab turibdi-da, uryapti basharasiga. U bilmayapti onasi. Prank. Prank. Shunga hayotini bag'ishlagan. TikTokerlar haqida ko'p gapirdim. TikTokerlarni yig'ishib, men o'zi shunaqaligini bilsam bormasdim, gap kirmaydigan. Umuman tamom nima bu ishlamaydigan pistolet ular. O'yinchoq pistoletga aylanib bo'lgan, drandlet deydim ularni shunaqa. Gap kirmaydi quloqqa. Ochiq oydin sharmandalik, ochiq oydin binomuslik, ochiq oydin eng pastkash ishni qilib, men odamlarning ko'nglini ko'taryapman, otam, onam meni ma'qullaydi deb turibdi. Ota onasi uni ma'qullab turgandan keyin siz bilan bizni bir tinga olmaydi ular. Ularni mana shu loyqa suvda oqayotgan bolalarni qo'limizdan kelsa asrab qolishga harakat qilish kerak, ilmga yo'naltirish kerak.
Endi bulardan umid yo'qmi? O'zimizni avlodlarni ehtiyot qilishimiz kerak. To'g'ri yo'nalishda o'qitishimiz kerak. Mutlaqo shu sharmandalarning qo'liga jamiyatni tutqizib qo'ymaslik kerak, tashlab qo'ymaslik kerak. Hop. Pataqa qilingdan bo'ldi-yu. Gapiravering. Allah'ım savaş verdi. Samolyotta üç adam olsa, musafirlikte, taharete yok olsa, neme iş kılar şurada? Samolyot üzerinde taharet kılar mı? Ya olmasa teyemmüm kılar mı? Ne iş kılar şurada? Eğer namaz vakti çıkıp gidiş ihtimali buysa ve taharet yok buysa, tahorat qilish imkoniyati umuman bo'lmasa tayammum qilib o'qiydi. Lekin o'shanda ham tahoratni chiqib ketish namozning vaqti chiqib ketishdan, ya'ni kirgan zahoti o'qib olmaydi. Sal kechiktirib suv bo'lib qolarmikin, sharoit qilarmikinman deb kutadi. Imkon bo'lmasa tayammum qilib o'qolaveradi. Lekin samolyotda o'sha hojatxonasiga kirib o'tda tahorat qilish imkoniyati bo'lsa bir amallar bo'lsa ham tahorat bilan o'qiydi. Bo'ladi, deyadi. Endi ba'zi odamlar gavda stori kelmaydi yoki bemorligi bor, imkoniyati yo'q edi, qiziq o'sha qasharlardan keyin. Farzini bajaradi. Farzini bajaradi. Ya'ni samolyot uchganda, avrolar eshitdingiz, samolyot uchganda stewardessa aytayapti mikrofonni o'shab. Iltimos, tahorat qilmanglar samolyotda. Bu ismlarga başka narsaga ziyon kelib, tahorat qilyaptimi? Makka'dan uchib kelyapmiz. İltimos qilib, to'xtama aytibdi. Tahorat qilmanglar, suv oqyapti samolyotda deyapdi-da. Unaqa payt bo'lsa, tayammum qilinib oladi. Aniq shunaqa holat bo'lsa-da. Farz namoz, tik turib o'qish iloji yo'q-ku. Tik turib o'qish iloji bo'lmagan joyda o'tirib o'qilaveradi. O'tirib ishora bilan o'qiladi. Kabe muazzamaga yuzlanish imkoniyati bo'lmasa, qaragan tarafingizni qas qilib o'qila boradi. Keyin masalan tushdingiz, ha? Tayammum bilan o'qigansiz. Hali vaqt chiqib ketmadi. Turibdi. Masalan xuftonni o'qib olgansiz-da, tushdingiz, hali bomdodga ancha bor. O'shunaqa vaziyatlarda ehtimol bor edi-da ichkarida. Yangitdan o'qib olsangiz zarari yo'q tahorat bilan. İhtiyoc chorasi sifatida. Yaxshi tahorat bilan yerda o'qib olgansiz. Lekin o'sha tayammum bilan o'qilgan namoz namoz. Qachon tayammum sinadi? Suvga qodir bo'lgan zotni tayammum sinadi. Samolyotda tik turib o'qish iloji yo'qdan o'qitmaydilar. Shunaqa. Tahoratni buzilishligida umumiy qoida bor. Bugun ertalab imomlarimiz bilan bo'lgan suhbatda shuni gapirdik. Tahoratni sinishligi to'g'risida mujtahidlar ishlab chiqqan qoida bor. O'sha qoida ba'zi hadis yoki ba'zi oyatlarni o'zidan emas xulosa. U qoida tahoratni sinishiga aloqador hamma oyatlar, tahoratni sinishiga aloqador hamma hadislar va sahobalarning amallaridan kelib chiqib olingan xulosa. O'shuning uchun qoida muqaddam turadi. Qoida nima? Insondan najosat chiqsa, tahorat sinadi. Najosat bo'lmasa, tahorat sinmaydi. Ko'z yosh chiqsa, tahorat sinmaydi. Tupurigidan tahorat sinmaydi. Chunki najosat emas bular. Sut, ayol kishi sut chiqsa, tahorat sinmaydi. Nimaga? Najosat emas ular. Lekin najosat chiqsa sinadi. Najosatni odatiy holda chiqadigan o'rni bor yoki odatdan tashqari badandan jasaddan chiqadigan najosatlar bor. Qon najosat, yiring najosat. O'sha najosatni chiqishligi e'tibori bilan tahorat sinadi. Endi yel chiqsa tahorat sinadimi desa, yel chiqsa tahorat sinadi. Bu ham qoida. Yel chiqsa tahorat sinadi. Endi uxlasa tahorat sinadimi desa, uyqu tahoratni sindirmaydi aslida. Chunki qoidada gap yo'qdi. Uxlaganda najosat chiqmaydi. Uxlaganda insondan
Yil çıkkanı anıqmaz. Doğru mu? Lekin uxlagan odam yil çıkkan çıkmaganligini eslay oladı mı dese eslay olmaydı. Şunun için ihtiyat yüzasidan uxlagan odam suyanıp uxlagan bolsa, suyanıp turgan narsasını olib tashlasangiz o'zini ushlab tura olmaydigan darajada uxlagan bo'lsa, yiqilib tushsa, demak u yil chiqib ketganini ham esla olmaydi endi. Shuning uchun tahorat singan deyiladi. Qoidaga ko'ra uyqu emas uni sindirgani. Yil chiqib ketgan ehtimol tahorat sindiradi. Tushundingizmi? Yana bir masalan shunday o'tirgan vaqtda orqa tarafdan narsa nabuska bilan bosib turadi deydi. Yo o'zi namoz tursang dedi yengil holatda turasan deb chiqib ketishansan deydi. Yo suyanib uxlasa, sharti bor. Suyanib uxlasa, masalan ba'zi uyqular bor, uxlaganga o'xshab turasiz, atrofingizdagi hamma gapni eshitib o'tirasiz. Charchagan paytingizda. Uxlaganga o'xshaysiz, uxlaysiz lekin. Lekin atrofingizdagi gapni eshitib turasiz, o'zingizda bo'layotgan hodisalarni bilib turasiz. Yil chiqmaganligiga 100% ishonchingiz bo'lsa, tahora sinmaydi. Shuning uchun Imom Shofiyiyda uyqu tahorat sindirmaydi. Ular payg'ambar alayhi sallatu vasallamning amallaridan olgan dalilni. Ularning qoidasiga ko'ra uyqu najosat emas u, tahorat sindirmaydi deydi. Va dalil deydi. Payg'ambar alayhi sallam bomdodning sunnatini o'qidilar. Oysha onamiz bilan gaplashdilar ozgina. Keyin yonboshlariga yotdilar, uxladilar. Hatto xurrak uxlagan ovoz eshitildi. Rasulullohdan uxlaganlik ovozlari eshitildi. Va turdular, borib bomdodni o'qidilar, tahorat qilmadilar. Hadis bu. Mana shuni keltiradi. Endi Hanafiylar, biz Hanafiylarimiz, Hanafiylarga savol chiqdi. Mana sahih hadis. Uxlasa tahorat sinmaydi. Deb odamlar yutdi hozir. Ha, bunga nima deyibsa, Hanafiylarning ham gapi quvvatli. Hanafiylarga u hadis e'tibormagan deyapti bittasi. Sen qatdan bilasan e'tibormagan deb. Senga e'tibormagan. Hanafiylarga yetib kelganligi. Doğru mu? Hanefilerde bu hadis yetibargen. Uşak yap sanki yetibargen. Ne mege olmagen? Yani bu soru doğru. Yani. Ne mege o hadisini olmagen dese? Çünkü Hanefiler başka hadisini hem yetibarge aladı. Bu hadise Resulullah'ın tekişli hadise. Çünkü iki defa işte keldi. Peygamber aleyhisselam'dan hadis var. Sahih İmam Müslim Buhari'de rivayet. Keldi. Peygamber aleyhisselatü vesselam uklayı oturdular. Bittesi ayetti ki bu adam uklayı yaptı dedi. İkincisi aytdi ki, bu adam uxlasayam dedi, kalbi uxlamaydı dedi. Közü uxlaydı, lekin kalbi uxlamaydı dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam her daim uxlasalar, kalpleri uxlamasadı. Közler uxlardı. Kalbi uxlamagan adam sergek adam degani. O adamdan yel çıkan çıkmaganını sezadi, biladi o. O gaflat bilan uxlamaydı. Peygamber aleyhissalamda gaflat yok. Demek bu hadis Resulullah'a tegişli. Yana Hanafiler aytadi ki, yana bir hadis var. Başka raviler rivayet qilgan, sahih rivayet. Unda nima deyilgan? Köz, insanın orqa tarafını bog'ichiga o'xshaydi. Köz yumulsa bog'ich ichilib ketadi degan. Bu insonlarga tegishli, hammamizga tegishli. Uxlagan odam, haliga aytganimdek, aniq uxlaganga o'xshab turibsiz. Xurragan otdingiz deylik, lekin atrofingizda bo'layotgan gapni bilib turibsiz, kirgan chiqqanini sezib turibsiz. Bu sizni o'zingizga tegishli narsa. Nima gap haqida ketayotganini bilib turibsiz. Yil chiqmaganiga 100% ishonchingiz bor, to'g'ri sinmaydi. Sinmaydi, lekin qoidaga ko'ra ko'z uxladimi, tahorat singanlikka hukm qilgan afzal. Chunki ibodat masalasi ehtiyotni talab qiladi, ehtiyot chorasini. Bilmaysizki, betahorat namoz o'qisangiz nima bo'ladi? Namoz namoz bo'lmaydi. Her daim ayçiden çarçama yapman, adamlarım eşitçiden çarçama yaptı. Şu orunda paypakla mahsartış meselesi. İhtiyat çaresi sıfatı da hem adamlar öyle kurmayıp paypakla mahsartı yetkiler. Keskin ayeti yaptı. Bütün ulamalarının ittifakı var. Bugünkü kiyip yürgen paypaklarımızga addi paypakla. Mahs tarsa taharat taharat bu miydi? Bu degeni namazın namaz bu miydi degeni? Namazıge takva kıyan adam. Kudanı aldı da, huzuru da, dalilge ilgeçemen degen adam, paypaqa mahs atmaydı. Atmaydı, dalili yok, mutlaka dalili yok, mutlaka. Kur'an'da mutlaka yok. Kur'an'da paypaq hakkı da umuman gap yok. Doğru mu? Cavrab hakkı da hem gap yok. Hadis-i şeriflerde mahsige mahs tartışlık var. Cavrab hakkı da bitti adamdan rivayet var.
60 ta rivoyat maxsiga max tortin degan. Mug'ira ibn Shobadan rivoyat. Bitta rivoyati bor Mug'ira ibn Shobadan boshqa bir odam rivoyat qilgan. Uning rivoyatida javrab bor. U Madinaning rivoyat roviylariga, Makkaning roviylariga, Kufaning roviylariga, Basraning roviylariga xilof rivoyat qilgan. Bir dona rivoyat. Shuni olib olib paypoqqa max tortib yurgan odam ibodatidan tashvish qilmayotgan odam. Ya'ni o'ylamayotgan odam. Ibodat ibodat bo'lmaydi. Bil ittifoq. To'rtta mazhab, boshqa zohiriylar hammasi bil ittifoq aytgan. Bo'lmaydi. Xuddi shuning singari uxlaganda ba'zi odamni ko'rasiz, uxlaydi oldingizda. Uxlading, tahoratni yangilagin, sen yo' deydi. Chunki u sergak turgan u. O'zi uchun u edi u. Ya'ni ishonadi u. Lekin ehtiyot chorasiga qilish kerak. Bilmaydi-ki u, bilmay chiqib ketgan bo'lsa, tahorat bo'lmaydi. Ketganimizda yoshdan boshqa narsa chiqsa-da, og'irdan ko'zdan degani yosh boshqa narsa, yosh ko'z yosh boshqa narsa, unga qo'shilib chiqqan yiring boshqa narsa. Og'irgan ko'zdan agar yiring qo'shilsa, tahorat sinadi. Yana bitta narsa bor. Masalan deydi, ba'zi odamni qovug'i bo'sh bo'ladi. Sovuq paytda uxlagan joyi ho'l bo'lib qoldi. Ho'l. Bu odamga g'usl vojib bo'ladi. O'zi tahorat vojib bo'lardi, to'g'rimi? Bavul qilgan odamga tahorat vojib bo'lardi. Lekin uyqudan tursa, ho'l yotgan joyi bunga g'usl vojib bo'ladi. Nimaga desa, ehtiyot yuzasidan. Chunki avval ixtilom bo'lib, keyin bavul bo'lgan bo'lishi mumkin. Uni bila olmaydi. Shuning uchun o'sha birinchi ehtimolni e'tiborga oladi, g'usl qiladi. Bavul qilib qo'ygan odam uyqusida. Mana shu ehtiyot hamma fiqhda bor. Bizda Hanafilarning hamma fiqhida bor. Ehtiyot chorasini olamiz. Shunda ibodatimizga xotirjam bo'lamiz. Bir bir choy bering Murod aka. Murod keyin savol beradi. Umar roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yasa kelsa, so'raydi, kirizmaydi-ku. Keyin chanda xafa bo'lib o'tirgan bo'ladi. Keyin yana izn so'raydi, yana kirizmaydi. Uchinchi marta so'ran vaqtda kirdi. Keyin qarasa xafa bo'lib o'tiradi. İşitip kevdi hatunlarının kılak kılgandı. Keyin şu yerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kursant kılışı için Umar radıyallahu anh'a aitadı. Mekke'deyi bize ey Allah erkekler üstüne de dedi, ey Allah pes edi dedi. Bir yere gelsek dedi, bir de ey Allah üstüne iken dedi. Keyin ben dedi, hatunum bana dedi, aklı urget dedi. Şunu da dedi, kellesinden birini vurdum dedi. Hatunun ait yaptığını, kellesinden birini vurdum dedi. Keyin şu vakti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cırma yaptı, külerdi, doğru mu? Ayalarınız talak kıldınız mı? Dep soruyordu. Şimdi şöyleden soru verdiler. Hatunlu olursa bola mı? Dep soru verdiler. Değil mi? Yani sağolun mu ezdeki mi? Yenge olursa yani. Burası yaptırdı. Yok, olursa boladım. Şimdi bir yerde kayısı hakkuk bu için olursa boladı. Ya ki kurması gerek mi? Bizdeki okşar düşündürüş gerek mi? Ya kuruş gerek mi şimdi? Ne? Sokça olursa bola mı? Xotinni ursa bo'ladimi degan savol ancha mavzudan keyin aytiladigan savolda. O'shuning uchun boshini aytmasdan turib qilib bo'lmaydi. O'zi odatda xotinini ura olmaydiganlar so'raydi bunaqa savollar. Ura oladigan so'ramasdan taqillab tashlaydi. ya'ni uradigan odamni maqtamaymiz-da, xotinni urish yaxshi emas. Urush haqida Qur'onda oyat bor. Qur'onda bir ayolni nushuzidan xavf sirasanglar, nushuz deganda erga itoatsiz. Er gapirsa qabul qilmaydi. A desa ba deb turadi. Ursa u ham udar qaytarib turadigan xotinlar ham bor. Hech iloji yo'q. Mana shunaqa xotinlar bilan qanaqa muomala qilish kerak? Oilaviy va zaruriy savollardan. Har bir odamni boshida bor. Menda yo'q, boshqalarda bo'lishi mumkin demoqchiman. Hamma oilada bor endi bu. Shunda nima qilinadi desa, ayolga birinchi ya'iduhunna deydi, ya'ni vaz nasihat qiling deydi. Vaz nasihat qilish kerak. Nasihat qanday bo'ladi? Allohdan qo'rqitish kerak. Ayolning eng yaxshi xislati Allohdan qo'rqishi. Allohdan qo'rqqan ayoldan doim yaxshilik chiqadi. Undan itoat chiqadi, undan sabr chiqadi, uni kelajagi ham yaxshi bo'ladi. Oilada nasihat olgan xotin bilan yashagan erkak jannatda yashayotgan erkak. Nasihat eng yaxshi omil va buni qabul qilgan ayol eng yaxshi ayol. Nasihat
olmasa qiyin. Nasihat olmaydigani erni qiynab qo'yadi. Ba'zi ayollar var, masalan, erini telefonini tikis kelaveradi. Er aytadi unga, menga qara, mana xot tutasan hozir, xo'p. Farazan deydik. Yaxshi narsalarni o'tkazaverasan. Bitta shubhali narsa bo'lsa, bu nima deb so'raysan? Javob beraman, janjal chiqadi. Nima kerak bo'lsa, senga titishga, yo tutay deydi, qiziq aytaydi. Er ham ol tutaydi, titgandan keyin janjal boshlanadi. Hamma erkakni, ya'ni telefonida ayolga atchot berish kerak bo'lmagan masalalar bor. To'g'rimi? O'sha nasihatni qabul qilsa, alhamdulillah. Qabul qilmasa, ikkinchisi unga keyin biroz keskinroq muomala qilinadi. Keskinroq muomala o'sha to'shakni alohida qilish, gapirsa javob bermaslik, salom bersa alik olmaslik, misol uchun. O'zi alik vojibu, lekin shunaqa o'rinlarda hijr masalasi bor. Ya'ni ayolni biroz jazolash. Jazo shunga o'xshagan ma'noda. Jazolash muddati qanchalik bo'lishi mumkin? 3 kun deng, misol uchun. Endi holatga qaray dedi. Payg'ambarimiz alayhissalom 29 kun farazlaydi, uzoqlashadi. Undan keyin ham kirishi mumkinmi yo shu chegaramadi? Yo, uni chegarasini aniq shundan keyin harom degan gaplari yo'q. Masalan, 4 oygacha ayoliga kelmasdan safarda yurish mumkin erkak kishi 4 oygacha. Lekin hozirgi erkaklar o'z ichida masalan qaytib kelib qolyapti-da. Misol uchun, o'zi hijr qilish kerak edi, bo'lmayapti. Bu hijr masalasi o'zi yaxshi muomalada yurgan erkak ayol o'rtasida hijr masalasiga o'tsa, o'zi aqli kirib qoladi. Ikkala tarafni ham. Keyin undan keyin bu ham agar ish bermasa, ana o'shanda vadribuhun deydi. Vadribuhun degani doroba kalimasidan ayollarni urushga buyuradi Alloh taolo. Ularni uringlar deydi. O'rtadagi gapda bu, shuncha gapdan keyin kelyapti. Endi Qur'ondagi uring kalimasini tafsirini qattan o'rganamiz. Qur'ondagi uring degan oyatni har kim har xil tushunadi. Ko'chadagi bezori bola xotinini urishlikni ko'chadagi odamni urish deb tushunadi. Noto'g'ri uniki. Oddiyroq odam boshqacha tushunadi, boshqasi boshqacha tushunadi. Demak, buni mezoni qatta desa sunnatda. Payg'ambar alayhissalotu vasallam urush haqida o'sha misvaklari bilan bunda turtib qo'yganlari. Shuni urush deyilgan. Va hadis sharhda aytganlarki, xiyarukum xiyarukum linisaikum dedilar. Yaxshinglar ayoliga yaxshilik qilganinglar. Va men ayoliga eng yaxshilik qiladigani menman deganlar. Rasululloh o'rnak o'zlari. Va har qanday vaziyatda xotinini uradigan erkakni yaxshi emas deganlar. Yaxshi erkak urmaydi. Qaysi ma'noda? Tarbiya qila olmayapti. Nasihat qilib gapini o'tkaza olmayapti. Hurmatini yo'qotib qo'yibdi xotinini. Demak, yaxshi erkak emasda bu. Urushga olib borib qo'ydi. Xotin nima bo'lganda ham xotin erkakka ne kadar sabr qilganidek, erkak ham xotinga shu qadar sabr qilish kerak. Faqat yukni xotinga yuklayvermaslik kerak, sen sabr qilishing kerak, sen sabr qilishing kerak, to'xta, sen ham sabr qilishing kerak. Shunaqa tarbiya qilinish kerak bo'lgan ayolga 10 marta aytdingiz qilmadi, 11-chi marta ham aytaverish kerak, qildirish kerak, harakat qilish kerak. Ayolni ozoriga sabr qilib yashagan erkak avliyo bo'ladi. Avliyo bo'ladi. Anaqani ham gapi bor u. Arastuni. Shogirdi kelib menga nasihat qiling, ilmni davom ettiraymi, uylanaymi degan. Deganda uylanaver degan. Yaxshi bo'lsa olim bo'lasan sekin-sekin. Yomon bo'lsa faylosof bo'lasan degan. Faylasuf bo'lasan degan. Xotinni ozori, ya umuman payg'ambarlarda bir sunnat bor. O'sha sunnat har bir musulmonda bo'lish kerak. Har bir musulmon o'sha payg'ambarning shu sunnatini albatta boshidan o'tkazish kerak. Qiyin sunnat, lekin amal qilish kerak. U nima desa, tahammul. Tahammul degani boshqalardan kelayotgan ozorga chidash, ko'tarish. Har kimning sabriga yarasha atrofdan ozor keladi. O'sha ozorga sabr qila bilish payg'ambarlarning sunnati.
Peygamber aleyhissalatu vesselamda kuch bor edi. Peygamber aleyhissalatu vesselamda imkoniyat bor edi. Toifga borganlarida bu kishini qabul qilishmadi. Xiyonat qilishdi, orqadan kelib toshboron qilishdi, bolalariga o'yin kulgi qilishdi. Shunda Jibril Malakul Jibalni olib keldi, ya'ni tog'larni farishtasini olib keldi. Mana amringizda dedi. Buyuring dedi, tog'i ikkalasini olib borib Toif kum tashaydi dedi. Siz bilan bizga shunaqa azor bo'lsa bilasizmi, nima qilamiz biz? Payg'ambar alayhisalom yo'q dedilar. Ular bilmayapti meni kimligimni dedilar. Bularni avlodidan yaxshi insonlar chiqadi orzu qilaman. Mana shu tahammul shu. Tahammul shu. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga ojiz paytlarida, kuchlari, quvvatlari yo'q paytida azor bergan odamlarni Makka fathida 10 mingta sahobalar kelib tiz cho'ktirdilar. Ular o'zi tiz cho'kdi. Biz deyishdi, qanaqa jazo bo'lsa loyiqmiz deyishdi. Sizga qilgan azorni hech kim ko'rmagan dedi. Eng katta azorni berganmiz sizga deyishdi. Lekin bizni kechiring iltimos deyishdi. Sizni rahmdil ekaningizni bilamiz deyishdi. Shunda jazo olsa ham hech kim Rasulullohni ayblamaydi. Haqqi bor, bu jazosini olyapti, adolat deydi. Lekin Rasululloh men adolat talab qilmadim sizlardan, fazilat kechirdim dedilar. İzhabu antum va tulaqo dedilar. İzhabu va antum tulaqo. Ozodsizlar dedilar. Ana shu tahammul musulmon insonda bo'lish kerak. Masalan, hozir ko'pchilik beradi buni ham. Bir odam o'zini oilasidagi ayolidan kelgan ozorni tahammul qila olmaydi. Endi ulamolarni qo'yavering. Ulamolarga qanaqa hujumlar bo'ladi? Qanaqa hujumlar bo'lgan? Rasulullohga bo'lgan hujumni 10 dan biri kamida ulamolarga bo'ladi. Ularni oilasi emas. Butun xalqni, butun millatni ichidagi xavorij bo'lsin, mu'tazila bo'lsin hujum qiladi. Dahriy bo'lsin, din dushmanlari faqat ulamolarga hujum qiladi. Ahli ilm bo'lishlikni og'ir imtihoni mana shu joyda. Chidamaydi ko'pchilik. Alloh taolo bunga ham alohida sabr beradi. Endi bitta ayoliga sabr qilish kerak. Ayolga sabr qilsangiz, Alloh taolo keyin sabrga yarasha mukofot beradi. Oilani buzib yuborish oson. Lekin tiklash, uni davom ettirish katta fazilat. Ötüp gitti. Şimdi ayet yaptı, ben Kur'an yadılasam cennete geçip bilemem mi? Atam bile anamda. Tazı gizli şu makamına atam bulan mıydı? Kim ne için özü deyip lan? Şöyle Kur'an yadılasam anasam tazı gizli edin, gel bakın. Şunu ise ben bulan mı dertim? Elbette buna kadar harekat urunuş gerek. Yani savaldan gözlengen maksat, yani ötüp gitken ata anaları muhut, şarait, atraf vaziyatga ko'ra dinni o'rgan olmadi, shariatni tushuna olmay o'tib ketib qoldi atrofida, ichkilik, har xil holat bilan o'tib ketdi. Lekin musulmon edi. Men musulmonman derdi. Agar shunaqa ota-ona o'tib ketgan bo'lsa, gunohi kabira ahli sunna val jamoaning tushunchasida Allohning ixtiyorida bo'ladi. Xohlasa azoblaydi o'sha gunoh uchun. Xohlasa afu qilib kechirib yuboradi. Agar azoblasa ham Qur'on yodlagan, shahid bo'lgan, Qur'oniga amal qilib o'tgan ahli ilm, qori, ulamolar, shahidlar qiyomat kunida shafoat qilish huquqiga ega bo'ladi. Ularni turg'izadi Alloh taolo. Shafoat qil o'zingni yaqinlaringdan ham deydi. Farzand birinchi ota-onasini tanlaydi. Kim shafoat qilinadi? Musulmon u gunohi kabira qilib hayotdan o'tib ketgan. O'sha gunohi kabirasi sababli jahannamga tushib azoblanish ehtimoli bo'lib turibdi. Shularni Alloh taolo shafoat orqali gunohini kechirtiradi. Yana shunaqa shafoatni turi bor. Masalan, jannatga kirgan u maqomi pastroq bo'lib qolgan. Darajasi baland emas. Shafoat qilib maqomini ko'taradi. Lekin kofir holda o'tgan odamni hech kim shafoat qila olmaydi. O'shaning uchun mu'min holda o'tishga harakat qilish kerak. İnşallah şunda şefaatten nasip eder bu olmadı. Damla cehri namazda imam avazını çıkarmazdan ok gitti.
Cehri namazı. Hı. Tamamdır. Farzı mesela Bamdat farzı. Yesinden çıktı da Fatiha'sı içinde okuturttu. Şimdi şu an arkadaki sehpteki kanı lokma verildi bana. Subhanallah deydi. Şu düşünüş gerekinde. Hı. O zaman imamge namazı çünkü anlamadı da. Şunun için a'lamu bi sünnet deyildi. Sünnetti biledi yani ilimli adam otadı namazı. O şey işare bilen biliş gerek. Allah hakkı demedi. Allah akbar. Sünnette yok, yok. Sünnette yok. Lekin bazıları Allah akbar deydi. Kandaydır bilgi değil mi? Asasen sünnette subhanallah var. Yani hadis var. Lirricali at-tesbih ve linnisai at-tesfih diyen. Yani karsak. Ayollar karsak çaladı diyen erkekler tesbih aydın. Subhanallah da tesbih. Şu buranın yok atadı. Onda mecliste karsak çalışan zorunda doğru yapı değil mi? Rinski mümkün kalmızı ya. Mazul yalan. Mesela imam hatalaşadık mı? Lukma bir giriş mümkün mü? Farz namazda mesela. Eğer üç ayetten köp okuyan bu ise lukma şartmaz. İmam kütmesinden rükûkete uğruş gerek. Eğer üç ayetke yetmezsen namazda kemeye kalsa arkadaki adam lukma birse bir adı. Şu birerlerde lukma birse, lukmasını alıp gitse bir içine namazı namaz bu miydi degen cevap var mı? Bar. Rumuz degen kitap var. Uşanda bar o mesele Hanefilerde. Lekin o küçülüğü yapmaz. Marcuh yap, ulamalarını uza. Hanefiler uza etken onu marcuh degen. Racih yap. Namazını içi de turgan adam, namazını içi de turgan adam ki lukma birse, alsa bu da uğradı. Lekin taşkarıdaki adam namaz okuma yaptı da, namazdaki imam ki lukma birse, uşanda lukmasını imam alsa, namaz buzuladı. Çünkü talim bu kadar, taşkarıdan talim alıp namaz okusa buzuladı. Zem surage, mesela Yasin, Bakara, uzun suralar mı? Hatta suralar. Şunu malum bir kısmını okuşluk et. Duruş mu? Duruş ha, duruş. Duruş. Namaz namaz bula burada. Lekin... Fakra'u ma teyessara minel Kur'an. Kur'an'da namaz okuyan adamlarga zem surana kança okuladı degen savallı cevabı şu ayette. Kança okuladı dese fakra'u ma teyessara minel Kur'an. Kur'an'dan uzun gizge müyesser bulgenini okuyun. İmkanetiz barını okuyun. Kısa ayetlerden kemi de 3 ayet, uzun ayetler olsa kemi de 1 ayet bulundu. Mesela ayetler kursuyla okşayan, dayın ayetiyle okşayan. Neden bitti yeterli ayet? O şey en kemi de şu. Güzel bir adet var ki Bamdat'tan sen Yasin'in birinci mübini, ikinci mübini okuyduktan zam sonra kılıp rükuge getirdi. Şu kadar doğru şimdi. Ne burada? Namaz namaz burada. Yakında bittesi Bamdat ok. İmam ok gitti, aldı imam çıktı. Kadr sonrası okudu birinci hareketti. Lanet o kadr. İkinci hareketti Yasin'de okudu. Bu nasıl oksa boladı mı? Yok, kerahiyat boladı. Namaz büzülmeydi yu, makruh. Bir fikirge, bir kıyılge kura buzuladı degen fukahaların var, lakin buzulmuydu. Vallahi ötkenliğin evvelki cari okuş böyle makbi okuşun meselesinde birinci rekette makbi okudu, cari okuştu. Yine ikinci de ise geç şüphe alın. Şu makbi oku geyenge serde-i sahip kuladı. Serde-i sahip kuladı, hemen. Şu böyle namaz namaz bulamadı. Mezhep de doğrusu lazım yine son için. Hop. Ama bugünkünde ben Özbekistan'da ekseriyet Hanefi mezhebi bu işi meçhitlerde namaz okuladı. Hop. Lekin bazı bir meçhitlerde şu derecede yutup borgen ki hazır kim ki başka mezhepte gelip namaz okuyduken bu su işin hani kadar tazdikle buladı. Hemen içinde şarmanda kılış yok işin yoksa ne geçen ne okuysan turunluğundan buna kadar buna kadar engeple buna. Yani bu halet başka memleketlerde mesela çünkü Hanefilik mes başka mezhepteki memleketlerde Hanefi mezhebinden kimdir var namaz okusa şuna kadar haletle ne diyeyim şuna kadar mı? Tazikler böyle başka şerman dakilinde şey yok ki bize de ona kadar okul miydi diyen derslerde var mı? Aynen bizdeki korunuş bulmasa da başka çara korunuş da var. Mesela dedik, uz aslı bunge mini pozisyem kanak adım sorarsayız, ne doğru? Mesela 4 mezhebinin namaz
haqidagi dalillari dalillik. Asosga ko'ra dalillik. Lekin men sahih Buxoriyda ko'rdim. Rafuliyada in qilim namoz o'qigan ekan sahobalar. Men bunday o'qiyveraman. Shunda Shofiy mazhabidan chiqaman deyish noto'g'ri. Bu xatar. Nimaga? Bugungi kundagi birorta odam dalilga ergashaman degan gapini isbotlolmaydi. Bu hujjat emas u. Siz hech qachon hadis sahih Buxoriydan olib, shunga ko'ra namoz ibodatlarini o'zim o'qib ketaveraman desangiz, oxiriga yetkazib bora olmaysiz. Chunki u dalilni hali aytdik-ku bitta masalada. Bir qancha hadislar, bir qancha oyatlarni olib kelib, xulosa o'laroq qoida ishlab chiqarilgan. Tahoratni sindirish masalasida. Qoidaga amal qilinsa, hamma dalilga amal qilinayotgan bo'ladi. Qoidaga amal qilyapkanda nima deymiz? Biz Qur'on va sunnatni fuqaholarning fahmi bilan, salafning fahmi bilan amal qilyapmiz deyiladi. Bu eng to'g'ri gap. Buni bilish kerak. Boshqa mazhab, Shofiylar ham xuddi shunaqa, Malikiylar ham xuddi shunaqa, hammasining dalili bor. O'sha dalil orqali ergashayotganga meni pozitsiyam ergashaversin deyman. Chunki u bilan Allohning o'rtasiga men vakil emasman. Lekin haligi da'voni qilsa, men Qur'ondan, sunnatdan desa, u namoz ibodat masalasida shu gapni gapiryaptimi? Etta boshqa masalalarda ham Qur'ondan, sunnatdan deb xato gaplarni gapirishi boshlaydi. Ijtihod da'vosini qiladi. Imom Shofiy bu masalada to'g'ri topmagan, Imom Malik bu masalada noto'g'ri deb katta-katta zotlarni xatoda ayblashni boshlaydi. Bu xatar bu. Butun dunyo ulamolari tashvish chekayotgan narsa. Men buni yaqinda boshqa bir joyda suhbatda ham aytdim. Hozir Iordaniyani mashhur bir jamiya, katta islomiy akademiyasini rektori, akademiyasining rektori, ya'ni eng katta allomalardan bitta kishi, Solih Abulhoj degan kishi, hafizahulloh. Fiqh yo'nalishlari bo'yicha dars beryapti. Juda katta, 500 ga yaqin hozir butun dunyodan ahli ilmlar o'qiyapti. Misrdan bor, Saudiyadan bor, hamma joydan, dunyoning hamma joydan. Arablar, o'zbeklar hamma bor. O'sha kishi aytayaptiki, butun dunyodagi problema, men o'zbekcha aytib yurgan gaplarni arabcha aytayapti o'kishi. Men o'rtoqlaringa bir-ikkitasiga aytdim, ya'ni o'zimizdan aqlaga. Shu gaplarni men aytsam qabul qilmayotgandinglar. Tashqaridan bir ahli ilm aytsa, uni qabul qilyapsizlar. Men ham shu tashqariga chiqib gapirsammikin deb qoldim. Ichkaridan tursam hech gapim eshitmayaptilar. Men biroz kritika qilib gapirdim-da. Dunyoda hamma joyda problema bitdi. Mana shu gap. Namozning ko'rinishlaridagi ixtiloflarda emas problema. Problema chiqib men dalilga ergashyapman deb mujtahidlarning qoidalarini tashlab yangitdan bitta gap gapirayotgan odamlar problema qilyapti. Bu O'zbekistonda ham ma'lum ma'noda tazyiqqa uchrayapti va tazyiqqa uchrashligini bu bolalarni shunaqangi ish qilsa bunaqangi muammo tug'ilishligini bilgan odamlar qo'llab-quvvatlayapti. Nimaga? Islom ummati birlashmasin. Janjal bo'lsin. Urushsin, to'polon bo'lsin. Madinada ham bor mana shu gap. Madinada Rafliyadan qilmasdan namoz o'qiganlarni rektorga yozib berishgan. Nimaga Rafliyadan qilmasdan namoz o'qmayapsan? Sen Hanafiymisan sen deb. Chunki Hanafiylikka zimdan hujum bo'lgan. Hozir ancha o'rniga kelib ketdi. Iloyi Sunan degan kitob yozilgandan keyin ancha munchasi o'rniga o'tirdi. Hanafiylarni dalili yo'q. Deb o'qitilgan asr yillar mobaynida 10 yillab shunaqa o'qitilgan bolalarni Hanafiylarning dalili yo'q. Abu Hanifaning o'zining fikri bu. Sahih hadisda mana bu gap, Abu Hanifaning gapi bu. Biz sahihga ergashamiz deb Hanafiylarni tanqid qilinavergan. Keyin Tahonaviy rahimahulloh I'loyu Sunan deb kitob yozdi. Kitobda Hanafiylarning barcha fiqhini orqasiga dalillarni keltirdi. Mana bu dalil, mana bu usul, shunga ko'ra amal qilamiz, nima deysan? Jim bo'lishdi. Lekin ushnaqangi Rafliyadan qilib namoz o'qimayotgan talabalarni ustidan yozib berilgan bu tirik guvohlar bor. Meni gapimni yomon otliq qilmoqchi bo'lganlarga gapim yo'q. Lekin bu gapimni guvohi bor, tirik odamlar bor. O'qishdan haydatishadi. Rafliyadan qilmagani uchun Rafliyadan qilmaslik bor-da, Hanafiylarda. Hozir bu savolning ikkinchi qismi bor edi.
Xo'p, mana shu mazhablarning orasida mana hozir har bitta mamlakat o'zini amal qiladigan mazhabi bo'yicha masjidlarida namoz o'qiydi-yu, boshqa mazhabdagilar kelsa shunaqa ta'ziyatlarga uchrasa, bu ahli sunna va jamoa to'rtta mazhabdan iborat, bularning orasida nizo kelib chiqishiga bu ba'zi bir shu dunyodagi katta o'sha oruje sohasida ish qiladiganlarga, g'ayri dinlarga qo'l kelib qolib, bular hozir shu narsani ko'tarmayaptimikin? Aynan shu. Ularning orasini bir-birisi bilan teskari qilib qo'yib, bir-birisiga saniki to'g'ri, bizaniki noto'g'ri degan narsa bo'lib qolmasin. Aynan bu. Ya'ni islomiy ta'limotda problema yo'q. Bu eng mashhur gap, shu qoida shu. Islomiy ta'limotda muammo yo'q. Islomiy ta'limotga amal qilgan odamlar urushmaydi. Lekin islomiy ta'limotdan siyosiy maqsadda foydalanadiganlar problema yasayapti. Muammoni to'qib chiqarishyapti. Sizga aytibdi, sen dalilga yashayapsan, deyapti, xotirjam bo'l, deyapti. Bitta odamni Turkiyaga o'tkazib qo'yishyapti, atrofiga shuni qo'llab-quvvatlashyapti. Gapiraversan deyishyapti. U gapirib yotibdi. Bu virus tarqatib yotibdi. Yosh bolalar uni gapini eshitib, biz dalilga yashayapmiz, deyapti. Xorazmga masjidiga borganda janjal bo'lyapti. Uni biladi, shu janjal chiqishligini bilgani uchun bularni shunaqa yo'naltiryapti. Aslida endi masalan davomida aytmoqchi bo'lgan gapim bor edi. İlim rivojlangan joylarda bu problema bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Makka ga borsangiz, masalan, xalq umumiy maydonda hammasi o'zini bilgan, o'qigan, o'zini ustozdan o'rganganini qilaveradi. Hech kim bunda janjal qilmaydi. Lekin bu xos doiralarda, xos siyosiy maqsad bilan amal qilayotganlar bu problemani ishlab chiqaradi. Yoki johillar bu ishni qilib chiqaradi. Bularni misol keltirib, islomning ta'limotlarida problema bor deyilmaydi. Problema yo'q. Yaqinda o'sha Turkiyadagi birodarimiz shu gapni gapirdi. Maxfiy suhbati chiqib ketdi-da, menga bir joydan keldi bu o'sha o'zlarining ichidan eshittirdim sizlarga. Aytdim men. Ya'ni maxfiy o'tirib olib qilinayotgan ish islomga orqadan pichoq urishdan boshqa narsa emas bu. Ular ham bizning birodarimiz, o'sha atrofida o'tirgan 15 ta bola ham bizning birodarimiz u. Lekin ularga bizni düşman qilib tarbiya qilinyapti. Ularga shu fikr singdirilyapti. Sizlar haqiqiysizlar, ular bor-ku deb bizni ko'rsatyapti. Bular yaxshi odamlar emas, adashgan odamlar deyapti. Sizlar dalilga ergashinglar deyapti. 15 ta bola ko'chaga chiqsa, 30 ta bolaning boshini aytadi. Va problema yechilmas ko'chaga chiqadi. Qo'liga qurol berib musulmonni ottirganlar shu yo'nalish bilan odamlar orqali ottirgan. Otishdi aka odamlarni. U problema islomiy ta'limotda emas. Problema islomiy ta'limotni niqob qilib siyosiy maqsadni amalga oshirayotganlarda. Ular sun'iy ravishda buni yaratyapti. O'sha joyda maxfiy suhbatda aytibdiki, qadimda 4 marta o'qilgan peshin, 4 ta mazhabda Shofiyiga qiz bersa bo'ladimi? Nasroniyga qiyosan bersa bo'ladi, bersa bo'lmaydi qilgan tortishuvlar bo'lgan. Deyapti-da shu problemani sizga ko'rsatib, xuddi odamlarning mantiqan problemani haqiqatini ko'rsatib, ha, demak biz Qur'ondan, hadisdan to'g'ridan-to'g'ri olaverishimiz kerak degan xulosaga olib kelyapti. Ey, bu problemalar johillar tomonidan yoki siyosiy doiralar tomonidan sun'iy qilingan. Xalq bunaqa qilmagan. Shu kunga qadar islom ummatining birdamligi mazhab bilan bo'lgan. Agar faraz qiling, Abu Hanifalar ishni qildi, ijtihodni qoidalarini chiqardi, o'rtaga qo'ydi. Abu Hanifalardan keyin yangi avlod ularni, ya bular adashgan. Qur'on bo'yicha, sunnat bo'yicha mana bu gap desa, undan keyingi avlod bular adashgan. Men tushunishim uchun bo'yicha manaqa desa, hozirgacha islom ummati yetib kelarmidi? Yetib kelmasdi, bir-biri bilan to'polon janjal bo'lib, 4-5 asrdan keyin islom yo'q bo'lib ketardi. Chunki o'zidan tepasini tanolmaydi bittasi ham. Qaysi siyosat 1400 yildan beri kelyapti? Qaysi siyosat? Qaysi davlat? 70 yilga bormadi SSR. Rim 1.5 ming yil bo'lgan, hozir yo'q. Nimaga? O'zidan yuqorisini tan olmaganligi uchun yo'q ular. Yo'qolib ketadi. Islomda unaqa emas. Islomda san'at bor. O'zimizdan tepadagi ulamolarning qoidasi bo'yicha amal qilamiz. Shunda Rasulullohning fahmi, sahobalarning fahmini tushunamiz. Bu o'ta xatarli narsa. Men buni akademik majlislarda aytayapman. Ilmiy hodisa bu. Bu oddiy jumlaga o'xshab gapiryapman ko'p joylarda, lekin bu butun dunyoda yagona muammo.
Ben hala aittim Arap diyorlardaki katta madrasanın rektörü huddu şu gaplarını Arapçasına ait yaptı. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga o'zbeklarda o'zbekcha aytayotgan odamning problemasi bilan arab diyorlaridagi arab allomani aytayotgan problemasi bir xil? Dushman bitta. Problemani bitta joydan tiqyapti. Va buni yechimi faqat bitta joyda. Hammamiz tilimiz bir bo'lish kerak. Ahli sunna jumlama jumla gapiryapti. Dunyoni hamma joyda. Masalan, Maturidiylar haq degan gapni dalilini la tuftahannal Qustantiniya deb o'shdan Abdulloh domla gapiryapti, O'zbekistondan boshqasi gapiryapti. Hammasining tili bir joydan chiqyapti. Lekin ularni xatoda ayblayotgan, o'zimizni ummatni parchalayotganlar kimga xizmat qilyapti? O'sha musulmonlarning ichiga muammoni keng ko'lamda yoyilishini xohlaganlarni teoriyalariga o'ynayapti. O'zi oddiy gap. Marofiliyadan qo namoz o'qiyman. Shofiy mazhabidan chiqaman. Oddiy gap. Men aytamanki, o'qiymirsiz. Men ko'p aytdim, yonimda turgan o'rtoqlarim bor, Rafiliyadan ham namoz o'qiydi. Omini jahriy aytadi, misol uchun. Men uni sen nimaga buna qilyapsan demayman. Mabodo menga nimaga sen mahfiy aytyapsan desa, men uni isbotlab beraman. Nimaga Rafiliyadan qilmayapsan desa, men dalilim deyman. Ya'ni Hanafi qoidasiga ko'ra dalilim. Men bilgan dalilni otimni bilgan qadar bilaman, sen bilmaysan. Bilmeydi, o korkoroni ergashadi. Menga bittasi aytyapti o'shalardan dalil masalasida. Biz salafga ergashamiz deyapti. Xo'p, qanaqa salafga ergashadi? La tuftahannal Qustantiniya hadisi zaif deyapti. Xo'p, kim aytgan zaif deb? Alboniy aytgan. Ha, bu Imom Ahmad buni rivoyat qilgan. Imom Ahmad salafmi? Alboniy salafmi? Imom Ahmad salaf. Sen salafga ergashmayapsan, sen alboniyga ergashyapsan. Alboniy salafga ergashamiz degan gap bilan seni o'zining zaifini gapiryapti. Alloh rahmat qilsin, alboniy haqidagi gapimda men behurmatlik yo'q hech qanaqa. Lekin umumiy ma'noda shu, problema shu. Biz asosan, mana hozir dunyoni qayerda bo'lishimizdan qat'i nazar. Asosan ko'zimizni ochishimiz kerak. Bizga bizni ichimizdagi musulmonlarni dushman kayfiyatda tarbiya qilayotgan Siyonist tushunchalari bor. Ularni ichimizga otishyapti. Siz bilan bizni nafratli qilib bir-birimizga urushtiryapti. Oddiy gap. Masalan, Abu Hanifaga sakramasa, men unga gapiramanmi? Nima desa demaydimi? Turkiyada xizmat qilyapti musulmonlarga, bir xizmat qiladigan ahli ilm kerakmi? Kerak, qilsin xizmatini. Lekin nimaga Abu Hanifaga sakraydi? Nimaga uni qilgan ijtihodini marjuh deydi? Nima sababdan? Buni aytishdan maqsadi nima? Abu Hanifani millionlagan shogirdi bor, milliardlagan shogirdi bor. Hammasiga duel chaqiryapti. Hammasiga. Noto'g'ri-ku. Tinch qo'y Abu Hanifani deyapman. Nima deyishyapti? Sen talashma deyapti. Ha, talashmasdan Abu Hanifani so'kaversinmi? Imom Maturidiyni adashgan deyapti. Uchta masalada kofir bo'ladi deyapti. Yolg'on. Yolg'on. Unaqa gap yo'q. Men buni oqlashim kerak. Nimaga? Meni shaxsiy ota boboyim emas u meni, lekin islom ummatini birdamligiga xizmat qilgan imom u, imom. Imomlarni himoya qilish musulmonlarning haqqi. Ularni himoya qilmasak, imomlarni obro'sizlantirish oqibatida Abu Hanifa marjuh, marjuh degani kuchsiz degani. Abu Hanifa kuchsiz deya olgan odam sizni bir tiyinga olmaydi. Siz Abu Hanifa desangiz, deydi. Sen deydi, hali ham muqallid bo'lib yurasanmi? To'g'ridan to'g'ri hadisdan olmaysanmi deydi. Dedi-ku, o'sha maxfiy suhbatda. Ramazon bo'ldi, hali ham muqallid bo'lib yurib, taqlidchi bo'lib. To'g'ridan to'g'ri Qur'ondan, sunnatdan olmaysiz, qanaqa qilib oladi? Manaman degani chiqsin, men ko'rsataman. Qur'ondan bitta oyatni ko'rsataman, hangmang bo'lib qoladi. Hech narsa qila olmaydi. Qanaqa qilib hujjat oladi? Tahorat bobidagi oyatni o'zida 4 ta mazhab bor. 4-tasi ham salaf. To'rttasi ham salaf, salafga ergashaman deganlarga gap bu. Endi bir odam bitta masalani aytsa, 5-chi masala bo'ladi. Lekin bu bugungi zamonaviy odamning gapi bo'ladi, bugungi zamonning odamining gapi. Oldingilarning gapi emas. Oldingilarning gapiga ergashamiz, bularga emas. O'shaning uchun bularni haddan oshgan gaplariga qarshi gapiryapmiz. Hamma o'zini emas deysa,
usmayın, mesela gap topla yüze geçme bulmayın. Bu muydu? Hiç kim Hanefi'ye asılmasın, yani ilk yüzü bunları geldiğini istiyor. Şafii'yi yiyecek bu sefer. Lekin Shofiyga amal qilamanman degan odamni yolg'onda gapi. Bizda Shofiy domlalar yo'q, kitoblar yo'q. Kimga borib o'qiydi? Bu ham bir problem edi. U gap xolos u. U gap, masalan Shofiyga ergashyapman. Yo, menga qara, diningga amal qilishlikda Hanafilarning diyoridasan. Problema yo'q bunda ham. Ergashaver, bu ham hadis, bu ham Qur'ondan usul bo'yicha chiqargan. Yaxshilab surishtirsak, Hanafiylar hammasidan ustun turadi, eng balandda turadi. Sahobaga yaqin, eng yaqin davrdagi odamlar. Ergashaverish kerak. Bu aslida masala namoz o'qishi, namoz o'qimaslik masalasida kelib chiqqan ularning nimasi? Tortishuvi. Qoidalarda kelib chiqqan, qoidalar bor. Mana bugun darsda ham aytdik. Qur'ondagi oyatni ikkala ma'nosini ham voz kechib bo'lmaydigan ma'nosi bor. Masalan, Alloh taolo يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق dedi. Ey iman keltirganlar, namozga tursanglar, yuzinglarni yuvinglar, ha? Va qo'linglarni tirsagi bilan qo'shib yuvinglar dedi. O'sha yerdagi va kalimasi arab tilida bekordan bekorga aytilmaydi. O'sha yerda vav bormi? Vavning ma'nosi bor. Vavni ikkita ma'nosi bor. Bittasi tartib ma'nosi bor. Oldin yuzni yuvinglar, keyin qo'lni yuvinglar. Keyin ma'nosi bor vavni. Bitta ma'nosi yuzni yuvinglar va qo'lni yuvinglar degani yuz bilan qo'lni yuvish amalini bajaringlar degani. Tartib farz emas degani. Ikkalasi ham ma'no. Hanafilar bu joyda ikkinchi ma'noni oldi, Shofiylar birinchi ma'noni oldi. Tartib farz dedi ular. Tahoratda tartib farz. Orasiga narsa qo'shmaslik farz ularda. Bizda orasiga narsa qo'shaveramiz. Namoz tahorat bo'ladi, lekin sunnati tark sunnat bo'ladi xolos, lekin tahorat bo'ladi. Endi vamsahu bi ruusikum dedi. Boshinglarga mas tortinglar. Bosh nima degani? Savol chiqdi mana. Bosh. Qat-qay 4dan 1 degan gap yo'q bu. Unaqa gap yo'q. Ruusikum dedi, boshinglarga dedi. Sen meni tartiladi on dedi. Qanday qilasiz? Qara, Shofiylarda aytdi, boshqa shundoq qo'l teksa bo'ldi dedi. Masq dedi. Malikiylar boshni hammasi dedi. Hanafiylar 4dan 1 dedi. Bitta oyat ruusikum o'zida 3ta masqab chiqdi. Uchchalasi ham salaf, yangi gapni gapirmay bittasini olib ergashaversin. Unisiga indamasin, bunisiga indamasin. Ya'ni Misrga borsangiz, Makkaga borsangiz, ular o'zinikini qilaversin. Lekin bizni zaif deyishligi, mana siz aytayotgan singari faqat bizda emas bu. Madinada Maturidiy aqidasida man desa o'qishdan haydaladi, eng oxirida. Janjal qilib haydab yuboradi. Ha bu problemami? Problema. Maturidiylarni 1000 yil mobaynida hamma ahli sunna deb keldi. Yaqinda chiqqan davlat ularni adashgan deb turibdi. U siyosat ke biz bo'ysin. O'sha saroy mullasi shular o'zi. Saudiyaning siyosatida ularni majburlayapti shu gapni gapirgan. Ungacha hech kim gapirmagan. O'shaning uchun bu masalaga hozir Hanafiy yo'lda maqsad kelib boshi 4dan 1 qismi maqsad emas-ku. Shofiyda qo'l teksa bo'ldi deyapsizmi? U farz haqida tortishyapti. Farzi nima desa, farzi Malikiylar bosh hammasi farz. Yarmi tortilmasa farz bo'lmaydi. Shofiylarda qo'l shunda tegib qo'ysa bo'ldi, shu boshmi bosh shu bo'ldi degan. Hanafiylar 4dan 1 farz, lekin hammasi bir xil mas qiladi. Sunnatda chunki hammasiga mas qilinadi. Tushundingizmi? Ixtilof yo'q. Shofiiy, Malikiy, Hanbaliylarda ixtilof yo'q. Nazariy ixtiloflar bor. Bunga sizki o'zingiz amal qilavering, biz o'zimiz amal qilamiz deb kelingan shu kungacha. Hech ham bir-birini o'ldirmagan, bir-birini o'ldirganlar johillar bo'lgan. Ularni misol qilib Hanafiy, Shofiiyni yig'ishtirib tashab, hadisdan to'g'ri olamiz degan odam makkor odam. Yahudiylarni ichimizda janjaliga xizmat qilayotgan odam o'zi bilmaydi. Nima qilasan bu gapni ko'tarib? Shofiy Malikiy degan gap yo'q. Masalan, Hanafiylarda ot go'shti yufto alayhi halol. Halol. Imom Abu Yusuf Imom Muhammadning nazdida. Imom Abu Hanifa makruh deganda, ya'ni makruhi tanzihi degan, yengil makruh. Lekin halol. Shofiylar
Nazlida joiz emas. Joiz emas. Yo, joiz. Hech qanaqangi makruh joyi yo'q shofiylarda. Bizni hanafiylar bemalol ot go'shtini yeyveramiz, shofiylar yemaydi. Shofiylarning amali bizni mazhabni amaliga kirib ketgan. Bizni amalimiz shofiylarning mazhabiga kirib ketgan. Bizda ba'zi ulamolar makruh deydi. O'sha makruhni e'tiboridan shofiylar shuni hurmat qilib bizni mazhabga amal qiladi. Biz ular halol degan gapiga amal qilib otni yeyveramiz, qimizni ichaveramiz. Tushundingizmi? Bu nazariy bilimlar. Nazariy bilimlarni o'zini egasiga topshirish kerak. Siz bilan bizga kerak emas u. Lekin o'sha birodarlarimiz o'tirib olib, siz bilan bizga o'xshagan ko'zi qora birodarlarni boshqalarga nafratlantirib ta'lim beryapti. Lekin da'voda nima? Birodarlik ruhi. Kengbag'irlilik deyapti. 15 ta odam kengbag'ir bo'ladimi? Million odamga qarshi chiqib, hech ham kengbag'ir bo'lmaydi. O'sha 15 ta odamni taqdiri bilan o'ynashyapti ular. Ularning boshiga bir musibat kelsa, sahobalar ham qamalgan u, qiynalgan u, ey, ko'zi ko'rib turib tashamagan ular. Qizbilar ham shunaqa gap gapiradi. Qamalsa, qamalganki balonchilar, senga o'xshagan sigaret chekmagan ular. Sigaret chekib olib dinni da'vo qilmagan. Mana shunaqa o'yinlar bor, lekin biz mustahkam turishimiz kerak. Oxirgi savol tugadi shu bilan. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastaghfiruka va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Allahumma allimna bil ilmi va zayyinna bil hilmi va akrimna bit taqwa va jamminna bil afiya. Va sallallohu ala sayyidina va nabiyyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Rahmat, sağ bo'linglar. Alhamdulillah, koştunuz hem endizallı mihmanımız. Maşallah. Koştunuz, ağzım hem mihmanımız.